Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, bizani doimiy kuzatuvchilar. Bugun mana yana universal дробилка miz 2026-yilgi modellarimiz yetib keldi. Xudo xohlasa, bularni обзор larini qilib o'tamiz. Bu modelimiz 500 ga 30 modeli bo'ladi. 101 kilo og'irligi, sof og'irligi. Mana ko'rsatishingiz mumkin. Bularni обзор qilib, qisqacha tushuntirib o'taman va ularni ishlash jarayonlari, xashak, don o'tkazishlarni qo'yib beraman. Narxlari bilan ham keyin hammasini tanishtirib o'taman. Bu ikki xil variantda bo'ladi. Bu modelimiz 500 ga 24 modeli hisoblanadi. Mana bunisi ham. Bu 88 kilo bo'ladi. Bir biroviga o'xshash juda ham, mana ko'rib turibsizlar. Почти bir xil hisoblanadi. Faqat bu объем kamroq chiqazadi, bu ko'proq chiqadi. O'shani evaziga bularni narxlarida ham anchagina narxlarda farqlar bor. Bularni chiroyli qilib ishlatib, ho'l xashak, quruq xashak va donlarni o'tkazib, sizlarga chiroyli qilib ko'rsatib beramiz va bitta tanishtirib o'taman. Buni hozir bu tomonidan mana xashak o'tadigan joyimiz hisoblanadi. Quruq, ho'l xashaklarni bemalol mana shu joydan solasiz, maydalab chiqazib beradi. Chiqazadigan joyimiz uchta joydan chiqazishingiz mumkin o'zingizga qulay qilib. Balandroq joyda bo'lsa, mana shuni balandroq joyga tashlatsangiz ham bo'ladi. Yoki pastroqda или eng tagidagi mana tushiradigan joyimiz ham bor. Keyin bular ikkita lenta bilan, ikkita ремень bilan harakatlanadi. Yopiq подшипник lar bilan jihozlangan, mana chang kirmaydigan, shpris bilan moylanadi. Mana ko'rsatib yuboraylik bitta. Buni litol bilan moylab qo'yasizlar. Закрытый, chang kirmaydigan подшипник lar ko'pga ketadi. Keyin mana motorimizga keladigan bo'lsak, 4 kilovatlik o'sha tepasida datchikli motorlar. Kuchli motor hisoblanadi bular. Bular oddiy xonadonda 220 tokda ishlaydi. Rozetkaga, oddiy rozetkaga tiqib, har qanday chorvasi bor inson hovlisiga bittadan bemalol qo'yib ishlatsa bo'ladi. Bular yana qulayliklarni aytaman, bular past tokka ishlaydi. Tok tanlamaydi umuman. Endi сетка siga kelgan bo'lsak, agar mana сетка sini bitta ko'rsataylik. Bu eng yirik сетка miz hisoblanadi bu. Bu dag'al xashaklar uchun. Hozir bittama-bitta ko'rsataman. Keyin mana bu eng mayda xashak o'tkazish uchun сетка hisoblanadi. Bu qolganlari hammasi donniki, mana bitta bitta ko'rsatdik. Yorma qilib beradi, yirik-yirik qilib. Ha, bunisi ham donga, bu ham yorma qilib beradi. Va mana bunisi eng mayini hisoblanadi. Bu donlarni mana kepak qilib beradi mana shu narsa. Demak, xo'sh, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta va ichida bitta yopiq сетка si bor. Hozir yopiq сетка sini ham ko'rsatib beraman sizlarga. Mana shuni hozir ochamiz. 19 ключ bilan ochiladi bu. Ochib, ichidagi pichoqlarni ham bitta ko'rsatib yuboraman hozir обзор qilib. Kimga ichidagi pichoqlar qiziq bo'lsa, hozir ichini ham bitta ko'rsatib beraman. Bismillah. Mana ichini bitta ko'rsataylik. Mana pichoqlarimiz komboy pichoqlar hisoblanadi. Bular ho'l xashaklarni yanchib berishga yordam beradi va молоток larimiz bor. Jami pichoqlarimiz 45 ta hisoblanadi. 45 ta pichoq bilan jihozlangan. Mana ko'rishingiz mumkin. Buni sanab chiqishingiz ham mumkin. Keyin ichida mana yopiq сетка miz bor. Ho'l xashak o'tkazishda mana shu yopiq сетка dan foydalansangiz bo'ladi. Avtomatlarimizga keladigan bo'lsak, mana avtomatlari bilan, qalin kabellar bilan jihozlangan, ko'rib turibsizlar. Avtomat hammaga qotiriladi. Так, yopamiz buni. Endi mana bunisiga keladigan bo'lsak, bunisi ham xuddi shunga o'xshab o'sha сетка lari, mana komplekti bilan сетка lari ikkalasiniki ham birga bir xil bo'ladi, faqat enida farq qiladi. Mana xuddi shunaqa 5 ta сетка va ichidagi bilan, ichini ko'rsataman. Ichidagi bilan 6 ta сетка hisoblanadi. Bismillah. Mana u narigisi bilan buni farqini mana ko'rishingiz mumkin. Bu 3 qatorida, ularda 5 qatorida. Молоток lar va komboy pichoqlar, bu yoqda mana qattiq tig'ili chugun pichoqlarimiz bor. U yoqdan xashaklarni kesib turadigan va ichkaridan maydalab chiqazib beradigan pichoqlar va молоток lar bor. Mana yopiq сетка miz ham bor. Endi buni ikkalasini ham hozir bittasini tanlaymizda, ishlash jarayonlarini sizlarga qo'yib beraman hozir. Mana bunisini xashak soladigan joyini hozir o'zimizga moslab olamiz. Buni yechib, chunki mana shu yonboshdan xashak solinadi. Mana bo'shatib oldik. Tak. Avval hamma joyini bir ko'rib chiqish kerak. Mana buni olib tashlaymiz hozir aka. Vaqtincha, chunki xashak solinadi bu yerdan. Mana boltlarni joyiga qotirib qo'yamiz. Mana xashagimizni taxlab oldik, xudo xohlasa, ho'l xashak. Keyin quruq xashagimiz ham bor. Bu oddiy mana xonadonda atrofida hamma joyda o'sadigan dag'al xashakdan ko'rsatib beramiz. Keyin donimiz bor, mana satilda turibdi. Hammasini o'tkazib, hozir chiroyli qilib sizlarga ko'rsatib beramiz, xudo xohlasa. Qani, bitta qo'shaylikchi. Nurali. Tamam, bismillah. Bir tomonga o'tib olsanglar endi. Mana ko'rsatay, qattiqda bular mana shu yerda. Bitta ko'rsatib yuboramiz, mana qarang. Ho'l xashagimizni ko'ryapsiz mana. Qanaqangi dag'al xashak edi mana. Bemalol moliydi-da mana. Tiqilib qoldi degan narsa bo'lmaydi. Bularda ho'l xashakni ham zo'r o'tkazadi-da bular. Hozir quruq xashakni ham o'tkazaman, donni ham o'tkazib bitta ko'rsatib beraman mana. Mana. Chiroyli qilib o'tkazib berdi. Endi hozir quruq xashakni ham bitta o'tkazamiz. Ko'rasizlar, tomosha qilasizlar. Quruq xashakni ham qanday o'tkazishini. Mana ho'l xashakni chiqazganimizni ko'rdinglar. Endi mana quruq xashaklarimiz bor. Mana oddiy shu dag'al xashakda endi bu ko'chada o'sayotgan xashaklardan. Mana shuni, buni hozir setkasi qo'yilmagan, закрытый setkada shunday прямо o'tkazyapmiz. Va teshik setkalar qo'yilmaganda yopiq setka. Hozir pichoqlar to'g'ridan to'g'ri maydalab otyapti, hech qanday setkadan o'tmayapti. Ana shunaqa ho'l xashak bo'lsa, yumshoq xashak bo'lsa, mana shunaqa razmerda chiqazmoqchi bo'lsangizlar, mana shunaqa без setka, yopiq ana setkadan o'tkazishlaringiz mumkin. Setkani qo'ysak juda ham mayin qilib, juda mayda qilib, o'shaning uchun setka qo'yganimiz yo'q. To'g'ridan to'g'ri yopiq tunuka turibdi hozir. Endi quruq xashakni o'tkazib beramiz. Qo'shamiz endi buni bitta, bismillah. Tag'i ko'rsat. Mana ko'ryapsizlar, hozir setka qo'ymasdan o'tkazgan xashagimizni mana o'tkazgan, ko'ringlar endi mana. Mana. Hali bu setkasiz o'tkazyapmiz buni mana. Mayin juda. Yeriga yo'q umuman. Mana bu yoqlargacha qo'yib otib yubordi mana. Оборот baland. Mana ho'l xashakni ham, quruq xashakni ham o'tkazdik. Endi donimiz bor bizani. Hozir endi don qo'yishimiz uchun, don o'tkazishimiz uchun mana hozir bitta setka qo'yamiz. Setkani qo'yish jarayonlarini ham ko'rsatib o'taman bitta. Xudo xohlasa donni ham o'tkazib ko'rsatib beramiz. Bir 10 kilocha makka donimiz bor mana. O'shani o'tkazib, qani necha minutda o'tkazadi? Bismillah. Mana ichini bitta ko'rsaydik. Mana xashaklarimizni o'tkazib, chiroyli qilib. Endi hozir don o'tkazamiz. Xo'sh, setkasini olamiz buni, mana bu yopiqni. Mana qaysida o'tkazganligimizni ko'rsataman mana endi. Mana shu yopig'i turgan mana. Endi setkamizni hozir setkalarimiz mana setkasini mayinni qo'yyapmiz, xudo xohlasa mana donnikini. Managa xashak tiqilib qolibdi-da mana bu yerga. Mana setkamizni qo'yib oldik. Bu setkada ikkita yo'l bor. Pastdan ketib qolmas kerak. Mana shu tepaga chiqib kelish kerak. Yo'li ikkita. Bu yerdan qo'lda tiqib ozgina ko'tarib yuborasizlar, mana shu tepaga keladi. Oldingi yopiq turgan setkamiz pastga turadi. U уже mana bu setkalarimiz, teshikli setkalar hammasi tepaga kelib, mana shu joyga taqaladi mana bunga. O'shanda to'g'ri bo'ladi. O'shani adashmanglar qo'ygan vaqtda setka. Endi yopamiz buni, mana setkani qo'yib oldik, donnikini, xudo xohlasa. Qotirib olamiz bularni. Xo'sh. Burab yopib qo'ydi. Mana bularni yopib olamiz. Chunki bu bir xashak soladigan joyimiz hisoblanadi. Yopdik mana. Chunki bu yerdan bo'lmasam donni changi chiqib ketishi mumkin. Setka qo'yilgandan keyin faqat mana shu pastdan chiqadi, bilib qo'yinglar. Setka qo'yildimi, nima solinsa ham o'sha tagidan chiqasizlar. Bo'ldi. Endi donni quyamiz, manaki. Taxminan 10 kilocha donimiz bor, balkim og'irdir. Mana shu donimizni hozir ko'ramiz, necha minutda o'tkazadi. Boshladikmi? O'tkazamizmi? Bismillah. Ha, mana bu yerda ochadigan joyimiz bor. Mana shundan sekingina ko'taraveramiz mana. Bo'ldi, mana qotirib qo'yasiz. Mana o'zi ketaveradi. Mana qo'yib qo'yasiz. Xohlasangiz ko'proq ochishingiz mumkin, xohlasangiz kamroq. Masalan, ko'paytiramiz. Ha, ketdik ko'ryapsiz. Mana 10 kilo donimiz, hozir ko'ramiz, necha minutda chiqishini. Tangimasligi uchun ozgina korobka qo'yib qo'yilsa tangimay. Hozirda korobka bo'lmagancha mana. Bitta plastmassa nog'orani qo'yib qo'ydik. Mana, o'zi qilyapti. Tugadi mana. Ozgina vaqt kutamiz, hammasi. Ichida endi ozgina to'liq chiqib ketishini kutdik. Necha minutda o'tdi? 2 minutda, ha, 10 kilo donimiz mana. Mana ko'rishingiz mumkin. Bemalol sepib bersa bo'ladi. Mana oshqozoniga yuqadigan darajada qilib o'tkazib beryapti. Eng mayda sepkasi. Mana donni ham o'tkazib bemalol. Xohlasangiz bundan ham mayinroq setka qo'yib olishingiz mumkin o'zingiz. Endi bularni hozir eng mayin setkasidan o'tkazdik mana shu donimizni. Endi bularni mana ko'ryapsizlar, narxlariga keladigan bo'lsak, narxlarni ham chiroyli qilib beramiz. Ikkitasini ham hozir narxlarini aytib o'tamiz. Bunisi bu hozir ishlatganimiz 101 kilolik hisoblanadi. Setkasini eni 30 santimetr va bundan kichkinasi bor, 88 kilolik, setkasini eni 24 santimetr. Buni narxiga keladigan bo'lsak, buni 3 million 200 qilib beramiz va доставка si ichida. O'zbekiston bo'ylab доставка lari mutlaqo bepul. Endi kichkinasiga boradigan bo'lsak, unisini mana kichkinasi ko'chada turibdi, boya hali ishlatganimiz yo'q. Buni narxiga keladigan bo'lsak, bular hozir aksiya narxlarda, ulgurib qolinglar, hali ham bular aksiya narxda mana shu yoz oyi boshlanguncha bular aksiyada sotilyapti. 2,5 million bilan O'zbekiston bo'ylab hamma joyga yetkazib berish mutlaqo bepul. Bemalol murojaat qilaveringlar, ko'ryapsizlar, ho'l, quruq, xashak, don, umuman bular bemalol chiqazib beraveradi. Ko'ryapsizlar, 2 minutga qolmasi 10 kilo donimizni chiroyli qilib o'tkazib berdi. Mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin.